Hozirgi aytilgan qo'shig'imizni musiqasini judayam bir kayfiyatli musiqa o'zi aslida. Odamni ruhlantiradigan musiqa, lekin biz boshqa narsa qo'shdik musiqani tagiga. Xullas, xudo xohlasa eshitsalar baho berasizlar. Bu sevdalar avval boshdan xato bilan kelganmikin? Xurjun xurjun armonlarim gado bilan kelganmikin? To'y kechasi yor yor aytgan yangalar bir so'rab ko'ring, yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelganmikin? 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 Kuylayvering yolg'onlarni, rost deya yor yorlar qilib, bu qiz mening pok sevgimni xor etdi tormorlar qilib, dard ko'rmagan yuragimni bejonu bemorlar qilib, kuyov tura yuragiga shifo bilan kelganmikin? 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 Aytay desam bitmas armon, dardim to'kilsa dostonlar, tili bo'lsa aytsin qani bu xiyobon, bu bo'stonlar, sham yoqsa yorishmaydi, olam bo'lsa zimistonlar, go'yo tundan quyosh ziyo bilan kelganmikin? Siz dardimni tushunmaysiz, tomoshaga ishqibozlar, bu bevafo to'yidagi o'limdan bir iqtiboslar, otash yongan jismimga u muzdan kiydirib liboslar, andishayu odob degan sarpo bilan kelganmikin? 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 Garchi zaman oshiqlarim eng asli eng nodir edim, baxtga navbat turganlarning lekin eng oxir edim. Shu qiz Zuhra bo'lsa agar men yagona Tohir edim, go'yo kuyov Tohir bo'lib Zuhra bilan kelganmikin? Bo'ldi endi sevmayman, ko'ngildan ketdi toqatlar, bizga g'urbat qulluq bo'lsin, unga baxtu farog'atlar. Faqat so'nggi savolim shu, bizga qilmay sadoqatlar, yuragida ahdu paymon vafo bilan kelganmikin? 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 Yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelibdi, kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar, hayo bilan xirom aylab xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelganmikin?